Mani onam dunyodagi eng chiroyli onalardan bittasi. Dunyodagi eng mehribon insonim, do'stim, yaqinim, sirdoshim, mani doim nima ish qilsam ham qo'llab-quvvatlaydigan insonim bu mani onam bo'ladilar. Ba'zi holatlar bo'ladi. O'zimga ishonchim pasayib, shu ishni qilolarmikinman ona deb savol bersam, onam kuladilar. Shunchasini eplab kelyapsan-ku qizim, bu yog'ini ham eplaysan. Man senga ishonaman deb doim mani qo'llab-quvvatlaydilar. Bolalik paytlarimizda maza qilib, kulishib, gaplashib, suhbatlashib o'tirardik. O'sha damlarni ko'p sog'inaman. Mani onam dunyodagi eng kuchli, eng sabrli ayollardan bittasi hisoblanadilar. Bolaligimizda bizaga eng zo'r ona bo'lgan bo'lsalar, hozir nevaralariga eng zo'r buvi hisoblanadilar. Uyga borsam ham birinchi bo'lib onamni qidiraman. Onamsiz hayotni tasavvur ham qilolmayman. Bu videoda onamga aytolmagan gaplarimni yozyapman, lekin shunaqa yosh kelyapti, o'zimni zo'rg'a tutib turibman. Ona, sizga har doim bu gaplarni aytolmasam ham, lekin bilingki, mani qalbimda shu gaplar bor. Sizni judayam, judayam qattiq yaxshi ko'raman. Agar qaytadan imkon berilsa, man yana sizni onam bo'lishingizni xohlardim. Sizni judayam yaxshi ko'ruvchi erkak qizingiz.